Agar chang yutgich izlayotgan bo'lsangiz, birinchi o'rinda kuchiga e'tibor qiling. O'z sinfidagi eng kuchlilardan biri bo'lgan SL245 chang yutgichi ayni muddao. 2000 vatt quvvat sizga uyda qaysi sirt bo'lishidan qat'iy nazar changni bir o'tishda tortib olish imkonini beradi. Kuchli chang yutgichlar odatda baland shovqin qiladi, lekin SL245 da muvozanat normallashtirilgan. Quvvati kuchli, ovoz esa minimal. Sof og'irligi 5 kilogramm 400 gramm. Bu klassdagi chang yutgich uchun juda qulay va yengil. Boshqarish oson, uy ichida bulut ustida suzgandek bemalol nazorat qilasiz. To'plamda barcha kerakli uyning turli joylarini tozalash uchun maxsus uchlari bor. Gilam, yumshoq mebel, burchaklar, har bir joy uchun alohida moslama. Bir dona apparat barcha sirtlarga yechim bo'la oladi. Agar sizga kuchli, ishonchli va chiroyli chang yutgich kerak bo'lsa, SL245 ayni muddao. Kuch bor, quvvat bor, qulaylik bor. Natija esa doim barqaror. Sirius SL245 chang yutgichi. Xonadoningiz ozodaligi karavot.